Apkala avval yumshani sifatidan foydalanib turganmizda endi bitoy texnika o'tib olish imkoniyati bor. Bo'yma qarasa telefon, xaladinlik va boshqa bir turdagi bitoy texnikalar chiqish imkoniyati bor ekan, xudo xolasa. Sizlar ma'lumot bersak. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Hammani girib kelgan Ro'za Ramazon oylari bilan. Yani bizda yangiliklarimiz ko'p, xudo xolasa. Bilasizlar, bu podarkalar qo'yilgan bunga. Shunga hozir biz endi do'konchilar biz bilan ishlashib turgan klientlarimiz uchun podarkalar qo'ydik. Qarchi, bulardan bizda xarid qilgan odamimiz bulardan podarka qo'shib beramiz. Bonus sifatida. Shu pul oladilar. Lekin bonus oladilar. Ne bu? Asütr bor. Asütrni olasalar ham bo'ladi, xolasalar. Xolasalar 5 kilo postaga yilni beramiz. Demak, bu hozirgi aksiyang do'konchilar uchun. Ha. Xaridorlar uchun, eng oxirgi xaridorlar uchun o'zi Itakam zavod tarafdan aksiyalar bor ekan. Xolos, dastlabki nelar? Dastlabki hamma rayona bor. Qoraqalpog'iston, To'rtko'l, Beruniy tarafi, Urganch, polni ham bu yerda bor. Urganchdan sifatimiz bor, agentlarimiz bor. Borib dastlabki ketib, zakaz olib, faqat berib ketadi. Surat berib ketadilar, xudo xolasa. Bo'ldi, xudo xolasa dastlabkilari Xorazm va Qoraqalpoq bo'yicha ekan. Xudo xolasa hozir Xazarsiy skladdan ekanmiz. Shunda 10 xil mahsulot bor dedi. Avval buni 8 xilisi bo'lar edi, 8 xilisi bo'lar edi. Hozir bunga yana 2 xil turi qo'shilgan yana. Keyin bu ham qo'shilgan yana. Bu toza. Toza bor. Toza modellar. Bu 100 marta yumoq yetadi. 100 marta yumoq yetadi. Qo'lda yuvsan ham bo'ladi. Kir mashin, pol avtomat, любой universaldan, universalniy bor. Hamma narsaga ketadi. Yozib ham qo'ydi, universalniy jiddiy sredstva. Tushunarli. Demak, xudo xolasa apkalar gap shu videoning boshidagi gap. Avval sifatidan foydalangan bo'lsangiz, endi bitoy texnikasidan ham foydalansa, xudo xolasa. Eng trendda bo'lib turganlar, lavanda bor, lilium, roza. Bular eng trenddagilar bu. Eng trendda. Bo'ldi. Xudo xolasa apkalar ishlatib ko'rganlardan fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz, xudo xolasa. Keyin bu tarafda yana kichkina variantlarimiz bor. Bu konditsioner bo'ladi bu. Konditsioner, ha? Keyin Win brendidan mana shunday ko'rinishlarda posudalamiz uchun yaxshi sifatli gellar bor va освежителlar bor ekan. Освежителlarning ham 4 xil, ha? 4 xilisi bor va posuda moykalari uchun. Bu jikismi bu yo? Suyuq. Suyuq, ha? Jikis. Bo'ldi, xudo xolasa. Buning ham hozir 3 xil turi bor ekan, ha? Bu yana 3 barobar kuchaytirilgan effektda yana. Ham sovuq suvdan yuvsa bo'ladi. 3x ekan, ha bu? Aynan. 3x. Mashalloh. Ha? Zo'r. Litrda emas, kiloda ekan, 1 kilo bo'ladi. Ha, 1 kilo oladi ekan. Zo'r. Xullas, qarajora. Bularni bozordan olaman desalar, asosan chason bo'lib turibdi bular bozorda. Bozorda ko'p yerda 45-50 ming so'm sotilib turibdi. 45-50 ming. 55 ham sotib turarlar, 60 ham sotib turarlar. Eng qimmat sotadigani o'zi 50. Ha, 45-50 o'rtasida ekan. Xo'p, dastlabkilarni aytdik. Masalan, Urganch bo'yicha necha foiz do'konda bor bu tovarlar hozircha? Bu yerda 60-70% bor. 60-70% bor. Bozorda, do'konlarda. Bozorda, polni bozorda bor. Do'kon bozorda, libo do'koniga do'kon bozorda ham merinda bor. Hurmatli obunachilar, agarda Urganchda do'kon bozori boradigan bo'lsangiz, shu tovarlar libo do'kondan olsangiz bo'ladi ekan. Xazarasda nechik? Xazarasda hamma tochkasida bor. Xullas, hurmatli obunachilar, pastda telefon nomer qoldirdik, ishlashamiz deganlar uchun shu nomerlar bilan bog'lanib turib, xudo xolasa zakaz qilsangiz bo'ladi. Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha dastlabki qilib beradilar. Xullas, apkalar oxirgi iste'molchilar yana bir yangilik bor ekan, aytamiz jo'ra. Agarda 5 dona ish gelimizdan xarid etgan odamimizga uyinadan dastlabki qildirib beramiz. Uyinada dastlabki qilsa bo'ladi. Taksida berib beramiz, yetirib beradilar. 5 dona xarid qiladilar, yana 250 ming so'm pul oladi. 5 dona 250 ming so'm, yana bir xohlagan turidan beramiz. Xolasalar asütr beramiz, xolasalar pastogil beramiz. Bizdan shu kam 250 ming so'mlik xarid qilib odamga dastlabki qilib beramiz. Dastlabki bo'ladi. Xullas, hurmatli obunachilar, yangi gap shu. Pastdagi nomerlar qo'ng'iroq qilaverasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, boy bo'ling.